Assalomu alaykum, qo'y ishqibozlari. Bugungi videomizda Toshkent viloyati Qibray tumani Sho'ro mol bozori yonidan olib borilyapti. Xo'p, bugun числа miz 11 fevral. Sizlarga biza yengilliklar bilan chiqyapmiz, xudo xohlasa. Yengillik deganda qanaqa zo'r yengillik, o'rtoqlar. Xo'p, bu qo'ylarimiz ta'minotga beriladi, o'rtoqlar. Ta'minotga beriladi. Ta'minot deganda qanaqa? 3 yilga kreditga. 3 yilga kreditga beriladi. Kelib ko'rib, xohlaganinglarcha tanlab, soni 8 tadan 10 ta, 11 talargacha beriladi, o'rtoqlar. Endi размер larga qarab, mana bunaqa mittivoylarimiz bor. Mana yeb ichishlari. Hamma narsasi joyida. Mana bunaqa kattalari bor, o'rtoqlar, mana bunaqalari bor. Mana bunaqalari bor mana. 33 millionga, o'rtoqlar, xudo xohlasa 8 ta, 9 ta, 10 ta, 11 ta shunaqa beriladi, o'rtoqlar. Bu degani imtiyozli kredit degani. Ekrandagi nomerlarimizda 24 soat aloqada, o'rtoqlar. Telefon qilsanglar, batafsil ma'lumotlarni tushuntirib o'tamiz. Kelasizlar, ko'rasizlar, qo'ylarni tanlaysizlar o'zinglar. Yoqqanini olib ketaverasizlar. Mana xohlagan размер larda bor, o'rtoqlar, qo'ylar mana. Общий boshga 50 bosh hozircha. Mana soni cheklanmagan. Sog'liq qo'y so'raganlarga sog'liq qo'ylarimiz kelyapti, o'rtoqlar. Ona bola so'raganlarga ona bola, qo'chqorlar hozircha tayyor mana. Ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Ekrandagi nomerlar 97 715 70 08. 24 ga 7 aloqada, o'rtoqlar. Mana bunaqa baliqlari bor qo'ylarimizni mana. Mana. Sifatlari o'zgacha hammasini, o'rtoqlar. Yomoni yo'q. Kelasizlar, ko'rasizlar, tanlab o'zinglar olib ketasizlar. Dastlabki xizmatlarimiz bor, o'rtoqlar. Faqat sizlardan kelib ko'rib tanlash bo'ldi. Boshqa hech qanaqa ovoragarchilik, расход lar bo'lmaydi, o'rtoqlar. Dokumentlarni qilasizlar, bo'ldi. Dokumentlar xudo xohlasa bitadi, qo'ylarni olib ketaverasizlar. Layklarni ayamaysizlar, layklarni mana. Mana xohlaganingizcha qo'ylar bor mana. Kichkina qo'ylarimiz bor mana, o'rtoqlar. Mana. Kattalari bor mana bunaqa. Mana. 97 kod bilan 715 70 08. 24 soat aloqada telegramlarimiz bor, o'rtoqlar. Telefon qilsanglar hamma ma'lumotlarni tushuntirib o'tamiz. Mana yeyishlari, ichishlari. Faqatgina kreditga, naqdga yo'q, o'rtoqlar. Faqat kreditga. Mana. Har bir qo'ylarimiz kafolatlangan, anaqalari bor. Pasport hamma narsasi bilan beriladi, o'rtoqlar. Garantiyasi bilan beriladi, xullas. Mana ovqatlarni yeb, maza qilib yotishibdi, o'rtoqlar mana. Mana. Oddiy misol mana shunaqasidan, o'rtoqlar, 8 ta olib ketdingiz deylik. 8 tani, o'rtoqlar, 3 yil boqsanglar, bilasizlarmi, nechta bo'lib ketadi xudo xohlasa. Yiliga 3 martadan aylantirganingizda ham mana o'rtoqlar, bu yerda hech qanaqa pulinglarga ham kuymaysizlar. Xudo xohlasa hammasi zo'r bo'ladi. Faqatgina odam o'zi niyatiga bog'liq deydi-yu. Mana. Kanalimizni rivoji uchun layklarni ayamaysizlar, podpiska bo'lmaganlar podpiska bo'lib qo'ysanglar, xudo xohlasa bu qo'ramizdan har hafta video обзор imiz chiqib boradi, o'rtoqlar. Har hafta. Может, har kunidir. Olib ketishayotganligi, tushirayotganimizni hammasini video обзор larni qo'yib boramiz, o'rtoqlar. Xudo xohlasa o'zingizlar kuzatib borasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ekrandagi nomerlarimiz 24 soat aloqada. Yana bitta qaytaramiz. 97 715 70 08. 100% batafsil ma'lumot olish uchun telefon qilsanglar, hamma ma'lumotlarni tushuntirib o'tamiz, o'rtoqlar. Hamma ma'lumotlarni. Faqatgina kreditga. Ta'minotga, o'rtoqlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.